ilmu imanım ni nuri boshma tojim namoz kunda besh va haqqaroz etmoqqa merojim namoz kim o'zin bilsa rayya shohiga berga ihroj qulligimning belgisi allohumma bojim namoz takbiri tahrima birlan dil xaloyiqdan uzib tangriga yetmoq uchun dunyodan ihrojim namoz tongla mahsharda xudo avval namozimdan so'rar shu sabab har ishdan avval bo'ldi ilhomim namoz ilmu imonimning nuri boshma tojim namoz kunda besh vaqt qaroz etmoqqa merojim namoz inshaalloh barcha ofatdan xudo saqlar meni to'g'ri qurib olib o'g'il qiz birlaz vojim namoz inshaalloh barcha ofatdan xudo saqlar meni to'g'ri qurib olib o'g'il qiz birlaz vojim namoz ilmu imonimning nuri boshma tojim namoz kunda besh va haqqa rozi etmoqqa merojim namoz kim o'zin bilsa rayya shohiga berga ihroj qulligimning belgisi allohumma bojim namoz kim o'zin bilsa rayya shohiga berga ihroj qulligimning belgisi allohumma bojim namoz ey ilmu imonimning nuri boshma tojim namoz kunda besh vaqt qaroz etmoqqa merojim namoz ey ilmu imonimning nuri boshma tojim namoz kunda besh vaqt qaroz etmoqqa merojim namoz.